Alaykum. Mani zakazlarim keldi. Bu yoqda doimiy накладнойimiz multivitamindan zakaz qilishgan edi. Zakaz qilib berdim. Buni 3 ta ketma-ket zakaz qilinganda 4-chisini sovg'aga beradi. Shunda bitta kurs qilib ichiladi. Bu Jardani Gold seriyasidan atirimizni shunaqangi hidi zo'r buni. Buni antispiranti ham bor, birgalikda komplekt qilib olishyapti. Bu парфюмерный, hidi uzoqqa yetadi. Hidi har qayerda juda ham zo'r. 100% original. Bizda yana bu balzam, lab uchun balzam. Hozirda lablar tez-tez quriydi, shuning uchun oldini olish maqsadida shunaqa balzamcha ham bor. Keyingi yangi katalogimizni ham qo'shib beradi. Uyingizgacha olib kelib berishadi. Shunaqa korobkalarda olib kelib berishadi. Oriflame kompaniyasi. Bu yerda sizni familiya ismlaringiz hammasi yoziladi mana. Bu balzamchani ochib ko'ramiz. Qaranglar, Zevan seriyasiniki. Labizni quritib yubormaydi, namlantirib turadi, himoya qiladi va tarkibida SPF 15 bor. Ozgina labingizga rang ham beradi. Balzam lab uchun. 100% tabiiy.